Odam kim keladi deb so'rasang, man uyalaman ham, umuman hech kim kirmaydi. Yo'q, вот именно kirishadi. Hozir gandbol O'zbekiston chempionati. Siz farzandingiz sport bilan shug'ullanadimi? Hammasi o'qiydi, o'qiydi universitetda. Mana shu yerga kelganda aniq setni yaxshilab qo'ygan bo'ladi. Butunlay hamma trenerlarni kelmaysizlar, rahbariyatda hamma funksionerlarni nima javobgarligi bo'lgan, necha yil davomida ishlagan, nima ishlar qilishi kerak edi. To'g'ri, hamma tekshirib boshqa. Просто manga Adolatsizlik sportchilarga.